Umuma gramatala. Gramatala, voy, voy, ana. Hamma narsa bor. Xullas, sertifikatga ega bo'lgan mana kopiya 2000 so'm. Mana Al-Aqsodagi tushgan rasminglar. Al-Aqso masjidini Tojmahal. Ana ham Al-Aqso, Al-Aqso. Qani Makkada tushgan rasmingiz ko'p bo'lmadingizmi? Endi chiqadi, zakaz tov. Zo'r bo'pti mana ini ham. Yaxshi, mana stanovka. Mana tushgan ko'rsatib qo'y. Zo'ridan ku. Vabshe zo'r chiqdi. Qani mana mani haqiqiy mana studiya mana shu yerda. Akam bu yerda. Serikopiyani eng zo'r anaqalari apparatlari deydimi? Keyin. Xullas video uchun nimaiki kerak bo'lsa mana shu yerda mujassam. Vabshe zo'r. Kameram qo'yib qo'yibsizlarmi? Mahmudjon ekanmi? Hava studiyolari mana shu yerda. Kimga agar mana kserokopiya foto kerak bo'lsa, video kamera kerak bo'lsa, bemalol kelishingiz mumkin. Krushkaga, futbolkaga, hamma narsaga eski rasmlarni yangi qilib beraman. Da, bu akamni, Mahmudjon ekanmi? Anklım. Kettik mene. Dajı kepkali gəm çürsülə mə? Oy, bu Gülirəy xoğumla Faridə xoğumla xoğumku. Mene. Bu əzrümlərə. Ana, Ali xoğumla, Gülirəy xoğum, Faridə xoğumla kepkali. Oy, bu rəsi zor qıpsız, ə? Ana, bismillahirrahmanirrahim. Bir yerdə administrator Adibə xoğumlam canı vəkütü olərlə. Kruşkali, mene. Mana Mahmudjon ekanmi, statuetkalar Hindistondan olgansiz. Mr. Mahmudjon deganda.